O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 12-apreldagi yo'l harakati qoidalarini tasdiqlash to'g'risidagi 172 sonli qarori qabul qilinib, amaldagi yo'l harakati qoidalariga bir qancha qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritildi. Yo'l harakati qoidalarining 10-bob 67-bandi quyidagi o'zgarishlar bilan to'ldirildi. Aholi punktlaridan tashqaridagi yo'llarda hamda aholi punktlarida ayrim turdagi transport vositalari uchun ushbu qoidalarda belgilangandan yuqori tezlikda harakatlanish ruxsat etilgan yo'l qismlarida haydovchilar transport vositalarini mumkin qadar qatnov qismining o'ng chetiga yaqinroq olib harakatlanishlari kerak. O'ng tasmalar bo'sh bo'lganda chap tasmalarni egallashlari taqiqlanadi. Aholi punktlarida ushbu bandning birinchi xat boshi va ushbu qoidalarning 69, 123 va 161 bandlardagi talablarni hisobga olgan holda haydovchilar o'zlariga qulay bo'lgan harakatlanish bo'lagidan foydalanishlari mumkin. Harakatlanish serqatnovligi sababli boshqa tasmalar band bo'lganda harakatlanish qatorini faqat o'ng yoki chapga burilish, qayrilib olish, to'xtash yoki to'siqni aylanib o'tish uchun o'zgartirishga ruxsat etiladi. Biroq bir yo'nalishdagi 3 va undan ortiq tasmali har qanday yo'lda chetki chap qatorni harakat serqatnovligi sababli boshqa bo'laklar band bo'lgan hollarda shuningdek quvib o'tish, chapga burilish yoki qayrilib olishga yuk avtomobillariga faqat chapga burilish yoki qayrilib olish uchun chetki chap qatorni egallashga ruxsat etiladi. Boshqa hollarda yuk avtomobillariga yo'lning chetki chap qatoriga harakatlanish taqiqlanadi.